Assalomu alaykum do'stlar, siz ATH UZ kanaldasiz. Sizlar bilan men Shahzodbek. Bugungi video darslarimizda yuqorida ko'rgan videoni montaj jarayonlari bilan tanishamiz va o'rganamiz. Ya'ni orqa fon qo'yishni o'rganamiz. Color key effektidan foydalangan holda. Bo'lmasa biz boshlaymiz. Keling, mana shu uyni hozir osmonda bulutlar, ya'ni fonini o'zgartiramiz. Buni qanday amalga oshiramiz? Buning uchun bizga orqa fon qo'yilayotgan video kerak bo'ladi. Keyin mana bunday footage kerak bo'ladi bizga. Do'stlar, buni qayerdan ko'chirishni esa video ostida linkda qoldiraman. Ushbu link ustida bosib, YouTube'dan bemalol skachat qilishlaringiz mumkin bo'ladi. Bo'lmasa biz boshlaymiz. Buning uchun effekt oynasiga o'tamiz da, bu yerdan video effektni tanlab, keyingi ochamiz va color keyni videoga tashlaymiz. Effekt kontrol oynasiga o'tamiz va rang tanlashni olamiz da, bu yerdan bluetoothga bosamiz. Mana do'stlar, o'zi avtomatik o'chyapti. Endi misalgina ko'taramiz. Ko'payib ketdi. Minus 1 qilamiz. Buni esa 8 qilaylik. Endi yuqoriga chiqamiz. Effekt kontrol oynasidan chiqmagan holda bu yerda opacity mavjud. Buni tanlaymiz. Grafik instrumentdan foydalanamiz va qolib ketgan bulutchalarni belgilab olamiz. Oynamiz salgina kichraytiramiz, ya'ni 50%, 25% qilaylik. Mana bundan kesib olamiz do'stlar. Mana endi opacity'ni o'zidan invite tanlaymiz. Aksi belgilab olgan obyektda endi ozgina animatsiyasidan ishlatamiz. Bu yerda animatsiya ikonchasini ustiga bosamiz, videoni yurg'izamiz. Ozgina e'tibor bering, bizda mana bu yerda tom qismini kesib yubordik. Shuni animatsiya jarayonini salgina ko'taramiz. Endi proyekt minusiga o'tamiz. Bu yerdan qaysi bir nima qo'ymoqchi bo'lsangiz, o'sha videoni pastga tortasiz, olib ketishamiz. Ozgina videoni kichraytiramiz, ya'ni kerakli qismini ekranga ko'rsatamiz. Mana do'stlar, shu tariqa amalga oshirishimiz mumkin bo'ladi. Videoni sizga yoqqan bo'lsa like bosib qo'yasiz. Videodan biror narsani o'rgangan bo'lsangiz, kanalimizga obuna bo'ling. Savollaringiz bo'lsa kommentda qoldirishingiz mumkin. Qaysi mavzuda video kerak, barchasini kommentda qoldiring. Men harakat qilaman tezroq video qilib chiqarishga. Sizlar bilan men Shahzodbek, kelgusi video darslarimizda ko'rishguncha. Xayr, salomat bo'ling.